Ramazon oyida iftorlik payti Musa alayhissalom, ey Xudo, mandaqa yana boshqa bandalaringni aziz qilasanmi? Ya'ni Musa alayhissalom Xudo bilan gaplashganlar, to'g'ridan to'g'ri. Lekin ko'rmaganlar. Shunda Xudo aytdiki, sandan keyin Ahmad Muhammad ismli payg'ambarim keladi. Ularga Ramazon oyini ro'zasini men farz qilaman. Ular kun bo'yi meni uchun ichmaydi, men uchun yemaydi va ular iftorlikdan oldin dasturxon soladilar. Noz ne'matlar hammasi turadi. Iftorlik payti kelmagungacha yemasdan termilib o'tiradi. O'sha daqiqalarda men hozir oramizda 70 ming parda bor, ikkovimiz oramizda. O'shalarni iftorlik paytida shu hamma pardani ochib olaman degan ekan Xudo. Shunda Musa alayhissalom, ey Xudo, meni payg'ambar qilgancha Muhammadni ummat qilganingda ham rozi edim degan ekan. U imkoniyat bir oy bo'ladi xolos sizni. Ramazon oyida bo'ladi xolos. Ana endi o'sha davrda biz laqqillab gaplashib o'tirsak, siz oshnalar iftorlik qilasizlar, qilamiz. Borib olib, iftorlik paytgacha har xil gap so'z, panom pokun, uyda ham qatta bo'lsa ham yo'q. Bu Ramazon oyidagi eng katta imkoniyatdan unumlik foydalanmaslik bu. Bu zarar bu. Shuning uchun o'sha paytda borib uydagilarga yetkazinglar shuni, iftorlik paytida duolar shak shubhasiz ijobat bo'ladigan payt. Xudo hattoki men odamni yarataman deganda farishtalar, ey Xudo, bular senga bo'ysunmaydi, qon to'kadi, urush janjal qiladi, nima qilasan, biz turganda bularni yaratib degan farishtalar. Xudo iftorlik paytida bizni deb faxrlanar ekan Xudo. Ey farishtalar, qara hammingdir ekan. Ramazon oyida iftorlik paytida ko'rding, nimani ko'rding? Dasturxon solinib yemay o'tirishdi. Nimaga yemayapti? Ha, sen yema deding, yemayapti. Senlar nima deding? Itoat qilmay deding? Ha. Guvoh bo'l hammingdir ekan. Trillion farishtaga. Hamming guvoh bo'l. Shularda birortasi gunoh qolmadidir ekan. Ana endi o'sha paytda biz butun yurak, qalb, butun vujudimiz bilan dasturxonni sop qo'yib, haqiqatda yemayapmiz, nima yemayapmiz? Xudo yema degan uchun yemayapmiz. Shuning uchun Ramazon oyini ro'zasini tutgan odamni jasadi do'zaxga kirmaydi inshaalloh. Nimaga desa, chunki bekinib suv ichib olsak bo'larmidi? Bo'lardi. Uyimiz bor, ofisimiz bor, podval bor, mashinaning ichi bor. Yo ochiqchasiga nagli ichib yursak bo'larmidi? Lekin inshaalloh Xudo xohlasa, Ramazon oyida Xudo qodir qilsin, himmat bersin, iymonimizni quvvatiga quvvat bersin. Yemaymizmi? Kim uchun? Alloh uchun. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, "Inna fil jannati baban yuqalu lahur rayyon", Rayyon ismli darvoza bor jannatda. "La yadkhuluhu illa soyimuna fi shahri Ramazon". U eshikdan hech kim kirmaydi, faqat Ramazon oyini ro'zasini tutguchilar kiradi degan ekanlar. Bu degani oilamiz tutyapmizmi? Oilamiz bilan o'shdan kiramiz. Tasavvur qiling. Ketta hozir o'tiribmizmi mana musulmonlar? Hammamiz tutaylik, hammamiz kiramiz shu joydan, Xudo xolasa. U rayon degani suv bilan to'ydirilgan, akka kirgan odam umrbod chanqamaydigan jannat degani bu. Faqat ro'zadorlar kiradi xolos bu joyga. Bu degani otamiz bilan, onamiz bilan, xotin, bola, chaqa, qarindosh urug', aka, uka, amaki, tog'a, amma, xola, qo'shni, sinfdoshingiz, o'rtog'ingiz ajralgimiz kelmayaptimi? Ayting o'sha akangizga, ukangizga, sigaretini deb, nosini deb ro'zasini tutmayotganga, uka yo aka yo o'g'lim yo oshna, men seni yaxshi ko'raman, sendan ayrilgim kelmaydi. Lekin sen ham o'lasan, men ham o'laman. Qanchadir yil ajrashamiz bir-birimizdan. To'g'ri. Lekin jannatda abadiy billa bo'lamiz. Ke oshna ro'za tut, o'g'lim yo aka ro'za tut. Ke o'sha jannatda ham billa bo'laylik. Qattan bilasan, payg'ambarimiz aytdilar buni. As-somuli va ana ajzi bihi deb Xudo aytdi buni. Ro'za meni uchun bo'ladi. Uni mukofotini o'zimdan oladi dedi. Shu hadisni hujjat qilib turib, ro'zasini tutgan odam, Ramazon oyini ro'zasini tutgan odam albatta Xudosini ko'radi deydi. Nimaga esa va ana ajzi bihi deydi. Uni mukofotini Azroil ham, Jabroil ham, Mikoil ham hech kim bilmaydi ro'zaning mukofotini. Faqat Alloh o'zi bilan meni huzurimda Ramazon oyini ro'zasini tutuvchilarga surpriz bor degan Xudo. Mana surpriz uni faqat Alloh so'zi bilan. Lekin ba'zi birlar ajrlar aytilgan ki, Ramazon oyini ro'zasiga odamlarning qiziqishi bo'lsin uchun ba'zi bir masalalar aytilgan. Masalan, ro'zadorga mana hali aytdik, qalqon bo'ladi ro'zasi. Xudo undan rozi bo'ladi. Ro'zadorni och qolganligi uchun, oshqozonida ovqat qolmaganligi uchun shu peshindan keyin asrlarga yaqin, asrdan keyin og'zidan badbo'y hid kelishni boshlaydi. Hatto ba'zi birlar aytadiki, shu badbo'y hidni ketkizish ham makruh deydi. Nimaga desa, chunki Rasululloh alayhissalom aytdilarki, ro'zadorni ro'za tutganligi uchun, tishini yuvmaganligi uchun emas, saharlikdan keyin tishini yuvsin. Och qolganligi uchun, ro'za tutganligi uchun og'zidan kelgan hid Xudoning nazarida mushk ambardan ko'ra afzalroqdir degan ekanlar. Shuning uchun azizlar, bu oyni g'animat bilib tushuntirib, o'rtoqlarimizga, do'stlarimizga shunday qilsa inshaalloh maqsadga muvofiq chiroyli bo'ladi.